Rasulimiz alayhissalotu vassalomning ta'lim tarbiyalarini olgan u zotning ahli oilalari u zot vafot etganlaridan keyin ham ana o'sha ramazon shukuhini, ramazon ibodatlarini Rasulimiz alayhissalom ta'lim berganlaridek davom ettirdilar. Oysha roziyallohu anho aytadilar, Rasulimiz alayhissalotu vassalom hayotlarining oxirgi paytigacha, ya'ni vafot etgunlaricha Ramazonning oxiridagi e'tikofni tark etmadilar. Oxirgi 10 kunlikda albatta e'tikof o'tirardilar. U zot alayhissalotu vassalom vafot etganlaridan keyin u zotning jufti halollari, u zotning tarbiyalarini, ta'limlarining samarasi o'laroq e'tikofda bardavom bo'ldilar. Rasulimiz alayhissalotu vassalomning ahllari ham har Ramazon oyida masjidda e'tikof o'tirar edilar. Faryobi Qur'on fazilatlari kitobida o'zining sanadi bilan Oysha roziyallohu anhodan rivoyat qiladi. Oysha roziyallohu anho Ramazon oyi kirganda tongdan to kun yoyilguncha mushafga qarab Qur'on o'qirdilar, Qur'on tilovati bilan band bo'lar edilar.